daryodan qolishmaydigan ajoyib anhorda suvlar qanday ko'pirib oqayotganini ko'rib zavqing keladi. Bu albatta ijod ahliga tuganmas ilhom baxsh etadi. Bugun Toshkentdagi mana shu anhor bo'yida she'r aytayotgan ota bolalar Mahmud Abdulhaq va Farishta Bonu Mahmudovani biz alohida ehtirom bilan qarshi olamiz. Erta tongdan ota bola adiblar xiyobonini aylanib kelib, endi mana shu anhor bo'yida ajoyib she'rlar aytishni niyat qilgan. Mahmudjon, qani muxlislarimizga bitta yaxshi she'r aytib berasiz. Seni olib ketsam dunyodan yiroq, qalbimning eng maxfiy go'shalariga. U yerda na g'am bor, na cho'g', na chiroq, burkansak ishqning oq busalariga. Oppoq bulutlardan ko'ylaklar bichsam, yellarning sochidan to'qsam ro'mol, sening nigohingni may bilan ichsam, to'xtab qolsa qani o'sha dam zavol. Kerakmas bizlarga oltin va zarlar, oyning ziyosidan zanjir taqayin. Agar sen rozilik bersangki, agar tun yo'lingga nur bo'lib yoritayin. Rahmat ustoz. Yashang. Xo'sh, Farishta Bonu, bir otamga degan she'ringiz ham bormidi? Dadangizga bag'ishlangan she'ringiz bormi? Dadajonga yodingizdami? Aytib bering-chi. Dadajon, quvonchga burkangan sadolar, sabrga qorishgan dunyolar, siz bilan hamrohdir safolar. Baxtimga bor bo'ling dadajon. Siz men uchun quyoshli osmon, mehringizdan yasalgan qalqon. Sizga bo'lsin doim sharafshon. Baxtimga sog' bo'ling dadajon. Ona qizim, har bir otaga sizday bir ajoyib farzand nasib etsin. Sizday qizning eng katta baxti mana shunday mehri daryo dadajoningiz, padar buzrukvoringiz, otangiz, tog'dek tayanchingiz borligidir qizim. Ijodingizga omad tilaymiz. Ota bola shoirlar elimizning faxri iftixoriga aylansin.